Yer yuzida shunday binolar borki, ularni Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Oq uydan ham qattiq qo'rqitishadi. Negaki ular mavjudligining o'zi sir hisoblanib, unday binolarda muhim masalalar muhokama qilinadi. Muhim sirlar saqlanadi. Xullas shunday binolarning uchtasi haqidagi ma'lumotni sizga taqdim qilamiz. 51. zona. Mazkur bino mavjudligi dunyoga faqat 2013 yilda ma'lum qilingan bo'lib, 51. zona BBC agentligining Amerika Qo'shma Shtatlaridagi bazasi hisoblanadi. 51. zonada o'zga sayyoraliklar kemalari va o'zga sayyoraliklar ustida muhim tadqiqotlar o'tkaziladi degan taxminlar bor. Baza 40 km hududni o'z ichiga oladi. Las-Vegasdan 130 km uzoqlikda joylashgan 51. zona 1955 yilda ishga tushgan bo'lishi mumkin. Bu joy shunday qattiq qo'riqlanadiki, zona joylashgan hududdan 10 km naridan o'tgan odam ham maxsus xizmat savollariga javob berishiga to'g'ri keladi. Vatikan kutubxonasi. Ushbu kutubxona 15. asrda tashkil qilingan bo'lib, bu yerda 15. asrgacha va undan keyingi davrlardagi muhim ilmiy va diniy bilimlarga boy kitoblar bilan birgalikda san'at asarlari ham saqlanadi. Vatikan kutubxonasida 1 million 600 mingta kitob, 150 mingta manuskript, 100 mingta gravyura va geografik xaritalar, shuningdek 300 mingga yaqin qadimiy tanga va medallar borligi e'lon qilingan. Ammo ularning hech birisi omma namoyishiga qo'yilmagan va bu Vatikan ma'muriyati tomonidan taqiqlangan. Vatikan kutubxonasiga faqat Rim papasi yoki Vatikan ma'muriyati ruxsati bilan kiriladi. Ichkariga qalam va qog'ozdan bo'lak hech narsa olib kirilmaydi. Vatikan kutubxonasi ichkarisida hamisha kirganlarga ikkita gvardiyachi va ruhoniy hamrohlik qiladi. Fort Knox, Amerika Qo'shma Shtatlarining harbiy bazasi. 2010 yilgacha mazkur bino Amerika Qo'shma Shtatlari tank maktabi sifatida ma'lum bo'lgan. 2010 yildan esa Amerika Qo'shma Shtatlari oltin zaxirasi saqlanadigan maxsus omborxonadir. Fort Knox Kentucky shtatida joylashgan Louisville'dan 30 mil uzoqlikda, 440 km hududda temir betondan qad ko'targan qal'adir. Bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarining 4176 tonna oltin zaxirasi saqlanadi. Bu esa uni Amerika Qo'shma Shtatlarida New York Federal Bankidan keyingi o'rinda turishini ko'rsatadi. Eslatib o'tamiz, New York Federal Bankida 5000 tonna Amerika Qo'shma Shtatlari oltin zaxirasi saqlanadi. Binoga Fort Knox xodimlaridan boshqa hech kim kiritilmagan. Uning kirish eshigining o'zi 22 tonna og'irlikka ega.